Salom, aziz do'stlar, bugun sizlar bilan Dino. Men aytgancha haligi nima edi nomi? Xullas, ana ikkinchi qismi bu. Agar birinchi qismini ko'rmagan bo'lsangiz, ko'ringlar va obuna bo'lishda ham esingizdan unutmanglar. Xo'sh. Mana bu yerda kichkina ukon qilib oldim o'zimga. Xo'sh, to'rtinchi level bo'lib ketibman. Ko'proq bo'lmas kerak edi, menga yana bitta ikkita topish kerak. Nima qilsamkin, topsammikin yoki tug'ilsammikin, sursammikin bu yerda? Qiziq. Hozir temir topishim kerak, olmos topmasam, bitta olmos topmagan taqdirimda ham. Topmasam bo'lmaydi. Yozdan. Xo'sh. Bular qayerga ketdi o'zi? Hayronman. Olmos yo temir topishim kerak. Bo'lmasa umuman bo'lmaydi. Xo'sh. O'zim mana shunday urishmayman. Броня bo'lishi kerak qanaqadir. Olmoslimi yo boshqalimi? Farqi yo'q. Olmosli bo'lsa удар zo'r. Eng zo'ri. Buning uchun 25 ta olmos kerak. Adashmasam, yo'q, hozir hisoblab ko'ray. Chestplate 9 ta, yana ishtonga 1, 2, 3 o'lgan olmos yaxshi hisoblamay qoldim. Mayli, hisoblamay qolaman. Olmos topsam bo'ldi. Menga shu kerak xolos. Qayerda borgin yana? Olmos yo temir. Yana olmos yaxshi. Judayam, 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 judayam yaxshi, lekin xo'sh, endi men bu yerga chiqib olishim kerak. Mana xuddi shu yer. Umuman adashganim yo'q. Bir santimetr adashmayapman. Oyi. Men olmos topib oldim, yaxshi. Menda 7 ta olmos bor endi. Men boy odamman, katta odamman men. Nima deysizlar? Dedik. Mayli. Nima ham bo'lganda ham tezroq temirlarni olishim. Yo'q, do'stlar. Faqat eritilmagan. Hozir mana shu yerda men bularni eritishim kerak. Xo'sh. Xo'sh, hali eritgan ko'mirlar hech narsa yo'q. Shuning uchun tashqariga chiqishim kerak. Xo'sh, bu yerdan bu yerdan yo'q. Xullas, bilmayman. Yo'q. Lavaga ham tushaman kelib-kelib. Shunchalik ham omadsiz bo'laman. Ha, mana xuddi mana shu yerda mana. Mana shu yerdan, короче, tepaga chiqib olishim kerak. Xo'sh, ko'mir kerak menga. Shuning uchun tepaga chiqyapman, bo'lmasa tepaga chiqmay qoldim. Eritganida nimaga bo'lardi boshqa? Xo'sh. Ha, tepaga chiqishim kerak tezroq. Qanday omad? Ha, menda g'oya bor. Bunday qilib olaman. Bunday qilib olaman. Bunday qilib olaman. Shu ishmi shu? Xo'sh, короче, ko'mir kerak. Temir bor ekan, 35 ta yetadi. Kerak emas. Xo'sh, bu yerda nima bor, bu yerda nima bor? Hozircha men bu yerga chiqishim kerak. Butunlay tepaga chiqmasam bo'lmaydi. Qayerdan keldim o'zi men? Nimaga bu yerga ketyapman? Eh. Yo'q, qani? Shu sog' qoldi-ya. Aniq o'lardim yo suvga tushardim. Yo'q, ana. Suvga tushdim, zo'r bo'ldi. Tepada menimcha men daryoda olmos ko'rgandek bo'ldim. Olmos emasmidi u? Xullas, короче, ko'rgandek bo'ldim. Masjidlarda. Qayerdan kelyapman men? Xo'sh. Короче, yo'lda mashina ukamlar chiqdi. Ular hammasini olishim kerak. Xo'sh. Hozircha ukamlar nima qilaman men? Biz umuman keraksiz narsa. Faqat sal yangiroq versiya, sal yaxshi narsa oladi. Hozir nima kerak? Mayli, bo'lmasa tepaga joy ko'rib, tepaga chiqish bilan mana shu yerdan chiqadi. Gap joy. Короче, tezroq tepaga chiqish kerak, tezroq. Ko'mir rosa ko'p ekan bu yerda. Bekor yuribman. O'zimni yo'limni adashtirib, vaqtiga yetkazib nima foyda edi? Bu yerdan ko'proq tosh olish kerak hozircha. Kerak bo'ladi hali hayotda. Xo'sh, mayli. Bo'lmasa tezroq tepaga chiqish kerak. Mana bunday qilib chiqib olamiz, короче. 13 dona xolos, ko'p bo'lmadi. Do'sti. Hammasi mana shu yerdan ko'p bo'ladi. Mayli. Xo'sh. Tezroq chiqib qolish kerak. 16ta bo'lsa, beshiga ikkitasi yasash uchun. Mana bo'ldi. Yana biroz tepaga chiqsam bo'ldi, короче. Men yutdim salga. Mana bo'ldi. Yo'q, hali bo'lmabdi. Ishchi bor ekan hali. Nima bunday oldim, shunga oldimda. Tezroq buzib chiqish kerak. Xo'sh. Mana bu yerda yonida qishloq turibdi. Mana shu portaldan nimasini olaman. Nima deyapti nomi? Chiqib qolibdi. Portaldan obsidiandan olaman. Короче, редиска menga kerak emas. Редиска вообще kerak emas menga shu arada. Ikki dona pechkaga yetish kerak xolos. Nima qildim? Mana 1, 2 bo'ldi. Qolgan bir tenga qimmat. Jichasini olaman va buni ham jichasini qo'yaman. Va bu yerga yana qo'yaman va qo'yaman va yana nima qilamiz? Bo'ldi. Va menimcha qorong'i tushdi deb o'ylayman va shuning uchun bu yerga qo'yib uxlayman. Yo'q, hali bo'lmadi. Bu yerda ham o'ldirdim. Yo'q, hali yopmog'im ekan. Yo-moyo. Temir tezroq erish kerak. Короче, do'stlar, mana temir броня va temirli qilich va olmos bitta kirkasi oldim. Obsidian buzgan. Mana shu yerga ham qo'yib yuboraman. Mana portal ham tayyor. Nima bo'ldi? Endi qayerdan bu teri olishim? Men qayerdan teri olishni bilaman. Menga iltimos. Menga kerak edi desam bo'ldi. Короче, bu erta ham bor ekan, lekin men aynan shuni o'ldirgim keldi. To'g'risini aytaman. Xo'sh, bu menga yetib oshadi menimcha. 3 dona ham yetardi. Oltin blokni ham oldim. U yerdagi. Xullas, men endi bitta varaq yasashim kerak va menga bitta kitob yetmayapti ekan. Mana bo'ldi. Bemalol narsani ham yasolmayman. Endi hamma yog'imni sehrlasam ham bo'ladi. Xo'sh. Ha, sehrlar bor ekan, qiziq. Qo'ysam bu unblock, protect. Buncha bundan boshqa protect bor. Ketgan kerak. Working effectiveness. Effectiveness yaxshi. Sharpness. Xullas, feather falling, yana feather falling. Feather falling. Xo'sh, protect kim borkan? Protect kim borkan? Qidiradi, hayronman. Xo'sh, mayli, bularni hammasini kiyib ham olaman, saqlab ham oldim. Mana, bo'ldi. Bu effektni nisbatan kuchaygan. Yana yonimdan, короче, endi portalga kirishim kerak. Do'stlar, man shu yerda video tugagunidan qo'rqaman. Mayli, bo'lmasa, do'stlar, bugunchalikka xayr, mayli. Ikkinchi qismida endi mashinchadan soldim. Mayli, sehrlangan temirli kiyimlar, temirli qilich shart emas, bir olmosni bilan bir xil. Yo, barcha xayr.